boqiy tariximda nafasi ilm. Ta'rifga sig'magan bu xuddi ko'nglim, ming-ming sharaflarga boshlagan yo'lim, bu o'zbek tilimdir. Bu o'zbek tilim. Tarovat baxsh etgan ahli turonga, ovozasi ketgan hatto yunonga, buyuk ona so'zin o'rgatgan xonga, bu o'zbek tilimdir. Bu o'zbek tilim. Qadrim so'raganda qayrog'im tilim. Yorning ta'rifida qaymog'im tilim. Yovning yuragiga titroqlar solgan alpomush belida belbog'im tilim. Yassaviy baytida tumorim tilim. Navoiy nazmida sen orim tilim. Kumushning vasfida betakror malak Qodiriydan qolgan yodgorim tilim.